Dasturimiz davom etadi azizlar. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari Toshkent viloyatining Qibray tumanida chiqindixonaga aylangan hududni rasmga olib, izoh qoldirishgan edi. Xabar berilishicha, bu yerga Qibraydagi mahallalardan chiqindilar olib kelinib, ko'milmay to'kib kelinayotgan ekan. Shuningdek, internet foydalanuvchilari mutasaddilarning mazkur vaziyatga e'tibor qaratishlarini so'rashgan. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova ayni manzilda bo'ldi va holatni o'rgandi. Ijodiy guruhimiz bilan tasvirga olish ishlarini boshlashimiz bilan oldimizga Turkiston mahallasida yashayman. Shu yerdan har kuni ishga o'taman. Ahvolni qarang deb shu atrofda yashaydigan fuqarolardan biri bizlarga yuzlandi. Bir necha yillardan beri mana shu ahvol mana shunaqa. Vez shaharda Toshkent shaharini mosirini mashinaga olib kelib tashlaydi. Nima demaydi, ega yo'qmi bu yerda? Ekologiya nima qilyapti? Bir xabar olish kerak-da. Har yili mana shu ahvol. Buni terib tugatish juda amr mahalda mana ahvolni ko'ryapsiz o'zlaringiz. Bir yaqqa boshqarish kerak bu ahvol bunday bo'lmaydi. Bu yerda dehqonlar dehqonchilik qiladi. Hammaga xalaqit beradi bu. Chirib irib ketayotgan narsa emas ta buni bir yaqqa hal qilish kerak. Atrofni siz ham ko'ryapsizmi? Uzoqdan bahor faslida ochilgan gullarmi deb ham o'ylab qolasiz. Ammo yaqiniga borib qarasangiz, oq, sari, qizil, qora rangdagi yelim paketlar u chiqindilar uyumini ko'rasiz. 400 yilda ham chirimaydigan ushbu salfan paketlar yana qancha chiqindilarga guvoh bo'larkin. Achinarlisi, ushbu yerlar tadbirkorlar uchun bog' yaratish uchun ajratilgan ekan. Bog' qilyapmiz. Bog'da foyda ko'ramiz deb. Mana shuncha musor kelyapti, uchib. Har haftasiga emas bir 5 kun 4 kunda terib turamiz. Lekin mana buzarga ham yara chiqyapti, mazamiz bo'lmay qolyapti. Har kuni bir shamol bo'ladi, keladi yana. Bu yerga nok ekilgan, olma, behi, shobdoli, yana anor bor, kasal tushyapti bularga ham. Biz ko'kirt tura olmayapmiz uni. Chiqindi xonaga 5-6 metr qilib zavor devor qilish kerak. Shunda bu narsa bo'lmaydi. Hozir vet ochiq bo'lgandan keyin, shob olib kelib to'kkandan keyin hammasi musorga uchib kelyapti. Gulsanamning ota-onasi fermer xo'jaligida ishchi bo'lib xizmat qilishadi. Ammo qizaloqning vazifasi erta tongdan tuni bilan shamol olib kelgan chiqindilarni yig'ib olish. 3 yildan beri yashaymiz. 3 yildan beri shu musor, musor terib charchadik. Kimga murojaat qilishni ham bilmadik. Farzandlarim shu yerda yashaydi. Musorga teramiz kuniga. Shu shayda ishlaymiz. Musor uchib kelaveradi, yig'avoramiz. Kimga murojaat qilishni ham bilmay qoldik. Musor teruvchilarga boshlig'ing nomerini bersak, boshlig'im nomerini bermayman deb qochib ketishdi. Qarafan deysizmi, nimalardir deysizmi, perchatkami, anumi, maskami, hamma narsa bor bo'ydi. Bitta salafan emas, hamma yo'q bor bo'ydi. Shu yerda yashovchilarning aytishicha, Adirning narigi tomonida Qibray ekozamon mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli poligon joylashgan. Kuchli shamol u yerdagi chiqindilarni 2-3 kilometrgacha uchirib keladi. Natijada Adirlar bag'rining ahvoli mana shunday holatga kelgan. Biz Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi Qibray tumani inspeksiyasi mutasaddilari bilan bog'landik. Ammo yo'lda hali poligonga yetib bormasimizdan ba'zi qo'shtirnoq ichidagi shavvoz haydovchilar chiqindilarni yarim yo'lga tashlab ketayotgan holatga ko'zimiz tushdi. Assalomu alaykum. Bu yerga to'kib ketdingizmi musor? Yo'q, to'kkanim yo'q. Mineral o'g'it. Qo'ng bormi, ketsam qo'ngmas ekan, musor ekan. Olib daraqqa to'kaman. Qayerdan keldi deb o'ylaysiz shuncha chiqindi? Chiqindi mana shunaqa noqonuniy yo'l bilan olib kelib tashlayot. Noqonuniy yo'l bilan mana shunaqa o'g'rinchi holatda o'sha chiqindixonaga kirishga o'sha bir belgilangan to'lovi bor, o'sha to'lovidan to'lashga qochadida olib kelib shu mana shu dala dashtga yo'l yoqazlarga tashlab ketishadi. Kim nazorat qilish kerak? Bizlar nazorat qilamiz, mahalla qilish kerak, bizlar qilishimiz kerak. Tepasida bu nimani qazigan balchiqqa o'xshagan chiqindi bor. Agar biz hozir kelmaganda bu ham to'kardi. Mutaxassislar ma'lumot berishicha, aslida usti ochiq mana shunday transport vositalarida chiqindi tashlashga ruxsat berilmaydi. Bundan tashqari poligonga faqat shartnomasi bor hududlardan keltirilgan chiqindilar qabul qilinadi. Ammo poligonni ham borib ko'rganimizda ahvol qoniqarli emas edi. Qachonki shamol tugaydi, shu aprel oyini 15-lardan keyin shamol to'xtagandan keyin bu salafanlarni terib bartaraf etiladi. Lekin ungacha hozir salafanlar ketma-ket teriladi, ketma-ket shamolda uchib ketaveriladi. Texnikalarning holatini ko'rib turibsizlar. O'sha chiqindilarni peshma-pesh rekultivatsiya qilmagan sababli o'sha chiqindilar uchib ketish holatlari, betartib yoyilish holatlari kuzatilmoqda. Buning uchun biz bir hafta oldin chiqindixona rahbariga ogohlantirish xati berganmiz. Bu haqda chiqindixona ish yurituvchisiga ma'muriy huquqlar
huquqbuzarlik to'g'risidagi ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, jarimaga tortilgan. Ayni paytda poligonda 3 dona buldozer bor, uning ikkitasi esa yaroqsiz. Chiqindilar saralanadigan maxsus joylarni ham ko'rmadik. Kuzdan boshlab bahor tugaguncha esadigan qattiq shamol har yili chiqindilarni xohlagan joyigacha uchirib boraveradi. Chunki atroflar to'silmagan. Ochiq ushbu muammo tez orada hal bo'lishiga o'zimiz ham ishonmay, manzilimiz tomon yo'l oldik. Ammo biz yana mavzuga qaytamiz. Lobar Mirsodov va Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.